Demek barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan doimgidek Mr. Federico. Demek do'stlar, sizlarni kanalimdan ko'rganimdan juda ham xursandman. Demek do'stlar, bugungi o'yinimiz mana ko'rib turibsizlar Battlefield 5 ni. Demak, mana shu Aurora degan proxajdenamizni o'tamiz. Lekin do'stlar, bundan oldingi esinglarda bo'lsa agar hozir men sizlarga bitta ko'rsataman. Qaraylar do'stlar, demak, mana biz Znamen degan proxajdenani o'tdik esinglarda bo'lsa, bundan oldingi proxajdenimizda. Mana uni ozgina oxiri qolgan, mana shuni o'tib, keyin mana shu Aurora degan opamizni proxajdenasi bo'ladi. Ya'ni ozgina bundan, ozgina bundan. Shuning uchun do'stlar, endi Aurorani hayotini sizlarga aytib bersam, bu o'sha mana ko'ryapsizlar, soldatlar ko'ryapsizlar, nemetski soldatlar. Agar adashmasam, formasi shunaqa. Men nazarimda, demak do'stlar, o'sha nemetskilarga bitta qizcha bor, mana shu ismi bir nima edi. Mana shu qiz hozir sizlarga polnistni tushuntiray. Mana shu. Demak do'stlar, mana shu mana shu yosh qizcha, buni onasi o'shalarni qo'lida bo'ladi. O'shani qo'lida bo'ladi. Demak, bu qizcha o'sha onasini yordam berish uchun o'sha nima deydi? Askarlardan qochib, mana shunday hech kimga sezdirmasdan borib onasini qutqarishi kerak bo'ladi. Endi do'stlar, buni o'yinimizni davomini o'zingizlar ko'rib, proxajdeni davomida ko'rib o'zingizlar tushuna olasizlar. Bu sabab bu ikkalasi nima qilmoqchi? Nimaga buni onasi, ну, типа, bilasizlarmi, xuddi zalojnikday buni bu qizni onasi o'shani qo'lida bo'ladi. Shuning uchun bu o'sha onasini hech kimga bildirmay borib onasini qutqaradi. Keyin bular bir qanaqa dokument bor. O'sha dokumentni boshqa odamlarga olib borib ber deb mana shu onasi qiziga aytadi. Keyin bu o'sha endi do'stlar, bilasizlar, bu o'yinni lutsha yaxshisi chunki bu bitta proxajdeni bo'lmaydi do'stlar. Men nazarimda ikkita proxajdeni bo'ladi. Ya'ni hozir bundan keyin yana bitta o'ynaymiz. Bundan keyin o'sha bu o'yinni davomi bo'ladi. Chunki bu ko'ryapsizlar, mana shu Ben Znamen degan o'yin ham ikkita proxajdeni bo'ldi. Bu tez o'tadigan proxajdeni emas, do'stlar. Shuning uchun o'yin davomida o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Endi bu Aurora degan proxajdeni ko'proq do'stlar sovuqda bo'ladi, qishda bo'ladi. Juda ham shu Norvegiya degan davlatda bo'ladi. Shuning uchun bu esa do'stlar, mana Ben Znamen Severniy Afrika, Afrika tomonlarida bo'ldi. Bundan oldingi proxajdenlarimiz ko'rdinglar, ko'proq tog'larda bo'ldi, quruq joylarda bo'ldi. Shuning uchun do'stlar, o'yinimizni ko'rib baho berasizlar. Albatta o'z fikrlaringizni mana shu proxajdenada yozinglar kommentariyaga. Men esa do'stlar, proxajdenamizni demak, bugun nechinchi proxajdeni bo'ladi do'stlar? Agar adashmasam, 4-chi proxajdeni bo'ladi. Ha, agar adashmasam, 4-chi proxajdeni bo'lishi kerak. Prosta hozir oxirgi paytlar men juda ham har xil o'yinlar o'ynayapman do'stlar. Shuning uchun bu o'yinimizni proxajdenlarini uncha ham yodda tuta olmayapman. Hozir bitta YouTube kanaliga hozir ko'ramiz. Demak, ha do'stlar, bugun 4-chi proxajdenamiz bo'lar ekan. Shuning uchun do'stlar, hammalarga yaxshi kayfiyat tilayman. Choy, kim ovqatlanayotgan bo'lsa, hammalarga yaxshi, yoqimli ishtaha. Demak, do'stlar, yaxshi kayfiyat bilan o'yinimizni boshladik. Take a listen.
İkitası ketdi. Bitti koptu de. Haha. Buldum. Watch kit. Yaman öldü lekin. Yaşınıp ötüredi dekeler. Oy oy oy. Tanklar yomon ekan-ku. Bitta joyda. Düdüğüm apasını kötü ottu bunlar. Stay in cover. You'll be a good shot.
Hapa aslında. Cüdeyem hapa aslında. Demek bir kanakı granata top da yaptık bu. Bulmaz. Oy. Hamma joyini tamam tashadi. Bittesi gitti bana nazarımda. Hatta boya öşe granatasını korudum da. Top olmayak ben. Doğru kemaya da. Ha bana köşe. Yok bulduk o. Şimdi bana şu pastaki nakeler. Oho. Patron topuş gelendi bunca. Kayısı gördü indi patron bu. Şu nerede? Ne
Hoş dostlar, endi qayoqqa? Yana kelyaptimi? 1 2 Ha. O. Bu kim? Yordamchi kuchmi? Yo, iki kişi shuncha armiyaga qarshi urush. Yo, o'zi bo'lmaydi, bu o'yinda bo'ladi desha. Bu personaj negadir anuda. Nima deydi? Tanish personaj. Yoki mana shu aktyorni o'zi tanishmi? Ha, mana. Ha, demak kelibdi-da yordamchi kuch. Tarjimasi yo'q ekanda. Shunisi yomon bo'ldi. Ha. Demek dostlar, mana sheriga tugatdi o'yinimiz. Ajoyib tugadi. O'zi bilasizlar, bundan oldingi proxajdanimizda yana o'zgina o'ynashimiz kerak edi. Keyin biz bu o'yinni tugatardik. Lekin afsuski dostlar, juda ham yo'q, messi uncha ham uzoq emas u. Endi karta yo'q ekanda. Meni ko'rsatmayapti, qayerga borish kerak, nima qilish kerak. Do'stlar, Aurora degan proxajdeniya hozir o'tamiz, demak. Demak, qaysidir opachani proxajdenasi ekan, Vesna. Ya'ni o'sha bahor degani do'stlar tarjimasi. Shuning uchun ko'ramiz, bu Yunkan Norvegiya, ya'ni o'sha Norvegiyadagi urushmi proxajdeniyasi ekan-da. Demak, bu 1943-yilgi do'stlar urush. Endi bu yerga ko'rasizlar-ku, har bitta personajni hayotini mana shunaqa igra film qilayotgan ekan do'stlar. Ko'ramiz qani nima bilan qanday bu opachani hayoti o'tgan, qanday qilib polnisti proxajdeniyasi tugagan. Polnisti hozir ko'rib borasizlar. Demak do'stlar, like, kommentariy hammasi sizlardan. Shuning uchun ko'ringlar videoni. Albatta, sizlarga yoqadi degan umiddaman. Grafiki lekin super. Prosto super. Qo'shiqlarini ham ko'ryapsizlar, g'amgin. Yaxshilab e'tibor beringlar do'stlar. O'yin-o'yini, lekin igra filmi bilan boshqacha, vapshi boshqacha. Shuning uchun ko'rib maza qilib dam olinglar do'stlar. Tog'lar
O tog'lar orasida yana qish ko'ryapsizlar. Ko'rinib turibdi, juda ham sovuq. Lekin Vesna deb yozib qo'yibdi. Vesna degani bu bahor bo'l. Bahorda qor bo'lmasa kerak. Avrora. Avrora degan opacha. Erzähle deine Hemmlichkeit. Die alte Sünde sind lange der als erwackert und verstörender. Der kam mir zum Bahn, vertalte mir eine Historie um Skarpninger und Monster in Skogen. Meine eigene Bahn er fortsatte Tyskland. Sahne und Familien mit so Welten. So nur er ja her igen. Vor Jagd etter de monstre i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Da. Dostlar, hazır düşündürüp veremem. Demak do'stlar, IMO IMO'ni mana shuni men hanuda ko'rdim. Call of Duty ham zo'r deb yozuvdi YouTube kanalda. Demak do'stlar, sizlarga aytib bersam, hozir nima bo'ldi? Demak, bu akamiz boyagi men deyapti. Men haligacha bu yerlarda yuribman. Men haligacha men oilamni sog'indim, bolalarimni, xotinimni, oilamni to'yist obsha qilib oilamni sog'indim. Amman esa bir yerlarda yuribman bir yaramaslarni deb. Demak do'stlar, bu yerga bir qanaqa les ekan, o'sha yerda agar adashmasam Aurora degan bir boya ko'rdinglar, igra filmi, ya'ni kinosi bo'layotganda, o'sha yoqqa o'sha Aurora man nazarimda mana shunaqa soldatlarni bitta-bitta yo'q qiladigan xuddi qanday aytsam lesnik bo'ladi-da. Lesnik degani o'zingizlar bilasizlar, ya'ni o'sha o'rmonning odami. Lesnik, no, tipa, kak maniak mı, nima deyildi endi. Xuddi o'shanday narsa. Bu endi mana shunaqa odamlar kechga yuradi-ku 4-5 ta, u mana shunda yashirinib bitta-bitta yo'q qiladigan mana shunaqa kimsa. Endi buni isla Aurora man nazarimda, chunki Aurora bu qizning anusi, nima deydi? Qiz bolaning ismi. Ko'ramiz o'z do'stlar, o'yin hozir o'ynaylikchi nima gap. Abu opacha ketyapti-ku.
kız balanı. Hanımsa, havaza. Demek yakınlaşa yapız. Oy oy oy. Oho. Orayla kanını mı yap? Demek biz bu ana yerden mostdan borçumuzu yetiştirerek geldi. Ha. Arkadan ekan de görmek oldum ben prosta. Yetip geliyap biz. Hop qorong'i de. Bizi keçki oynash kerak emas ko'pina qo'yinlarni. Uçmaz iken kulağın. Yukarıya barış gerek. Şunarlı. Asıl.
Oy oy oy. Bir akarok geliyorlar. Hazır ben başkaça stil bilen işleyim mesler bilen. Kör yaptı. Demek dostlar, mana shu yerga videomuz tugaydi. Video haqida o'z fikrlaringizni yana bir marta aytaman. Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Endi ko'ryapsizlar dostlar, hozircha Aurora bir qanaqa nima deydi? Ko'rdinglar bir qanaqa baza bormi, bir nima deymiz-ku, o'shalarni qabilasi deymizmi? O'sha oldin qabila degan do'stlar. Hozir endi chunki hozir qabila desak ham bo'ladi, chunki bu o'yin juda ham eski 1943-yilda bo'lgan. Shuning uchun do'stlar ularni mana shu qabilasiga, mana shu nima deydi, territoriyasiga hozircha kirdik. Endi hozir mana shu ichkarida onasi bo'lishi kerak do'stlar. O'sha onasini xudo xohlasa keyingi proxajlaymizda albatta o'tamiz. Videoga like bosinglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Biz esa do'stlar keyingi proxajdeniyagacha sizlar bilan hozircha xayrlashamiz. Hammalarga yaxshi kayfiyat tilayman do'stlar, salomat bo'linglar. Keyingi video roligimiz esa 5-chi proxajdeniya bo'ladi. Albatta do'stlar, u ham sizlarga yoqadi degan umiddaman. Chunki mana o'zi Aurora degan o'zi Aurora bilmayman-ku, o'zi nima? Yo'q, Aurora degani agar adashmasam, mana shu tog'larni qirollikchasi. Agar adashmasam. Chunki men Mobile Legends degan o'yinni o'ynayman, o'sha yerda ham Aurora bor, faqat muzdaydi, o'sha muz otadan o'qiladi. Shuning uchun o'ylaymanki, bu Aurora mana shu sovuqlar, mana shu sovuq qorlar malikasi bo'lsa kerak-da. Yoki o'sha qorda yuradigan Lesnik deyimizmi bilmayman. Demek dostlar, bugünkü oyunumuz proxajdeniyamiz tugadi. Salomat bo'linglar. Keyingi video rolikka ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar.